assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar dasturlash bugun bugungi sizlar bilan olib boradigan darsimiz stel kutubxonasi va chiziqli konteynerlarga bag'ishlanadi bu maruzamizda quyidagi rejalarni ko'rib chiqamiz ya'ni maruza davomida standart shablon kutubxonasi stl kutubxonalari haqida so'z yuritamiz konteynerlar va ularning turlari ketma ket konteynerlar konteynerlarning erray va ve vektor shablonlari list list va dq sinf shablonlari haqida so'z yuritamiz yani umumiy qilib aytganda bugungi mavzuimiz konteynerlar va ularning turlari haqida so'z yuritamiz bizada dasturlash davomida stl degan tushuncha mavjud ya'ni stl standart template library deb yuritiladi ya'ni standart shablonlar kutubxonasi sifatida bu kutubxonalari mavjud konteynerlarni o'z ichiga oladi biza o'sha algoritmlari shablonlari yozilgan holatda amalga oshirilgan biza bu shablon kutubxonasidan foydalangan holatda kerakli vazifamizni tez va oson ishlash imkoniyatiga ega bo'lamiz ste kutubxonalarining eng asosiy tushunchalari sifatida konteynerlar iteratorlar <laughs> <laughs> va algoritmlar tushunchalari kiradi O, standart shablon funksiyalari aytganimizdek konteynerlar algoritmlar va iteratorlardan tashkil topadi deb aytamiz ya'ni konteynerlarimiz ma'lumotlarni o'zida saqlaydigan tuzilma deb hisoblasak algoritmlar esa o'sha tuzilma tarkibidagi e, elementlarga qanaqadir amallarni bajarishni uchun e, yaratilgan funksiya shabloni sifatida qaraymiz iteratorlar esa o'sha mavjud konteynerni elementlariga murojaat qilishni ta'minlab berishni amalga oshiruvchi murojaat yoki ko'rsatkich deb atashimiz mumkin konteynerlar konteynerlarni asosan ikki turga bo'lib amalga oshiramiz ketma ket konteynerlar va assotsiativ konteynerlar assotsiativ konteynerlar esa o'z navbatida tartiblangan va tartiblanmagan konteynerlarga bo'linadi ketma ket konteynerlar haqida so'z yuradigangan bo'lsak ya'ni bizada mavjud to'plam elementlarga ketma ket kirishni ketma ket murojaat qilishni amalga oshirishda foydalanadigan konteynerlar hisoblanadi bu ketma ket konteynerlarimizga erray vektor de listkonteynerlarimiz list kiradi bu konteynerlar haqida qisqacha yani, to'xtalib o'tamiz dasturimiz davomida va ketma ket konteynerlarda foydalanayotgan paytda o'zining alohida turlari mavjud bo'ladi ya'ni dasturlash davomida bizada foydalanadigan turlarimiz o'sha value tape size tap difference tape uh, reference const reference pointer const pointer iterator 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 const const iterator tiplaridan foydalangan holatda amalga oshiramiz bu mm, tiplardan eng ko'p foydalanarekanmiz mm, endi shu o'rganish davomida iterator, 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 foydalangan holatda amalga oshiramizya'ni bizada erre haqida so'z yuritadigan bo'lsak erre biza ko'pincha o'tgan darslarimizda massivlar haqida so'z yuritganmiz massiv sifatida ham qarasak bo'ladi bu yerda o'sha erremiz ma'lum bir xotiradan nechtadir element uchun joy ajratilgan xotira turi sifatida qaradi ya'ni konteynerimiz bizda errey o'z navbatida konteyner deb yuritiladi ham ya'ni ma'lum bir ma'lum bir sondagi elementlar to'plamini o'z ichiga oladigan konteyner deb qarashimiz mumkin bo'ladi ya'ni oldindan nechta elementligi aniq aytiladigan xuddi biza oldingi statik massiv deb ataganimiz kabi erray ham o'ha statik ko'rinishda ishlashni amalga oshirib beradi qisqacha bir kichik bir dastur ko'rsatib o'tilgan mana bu yerda ma'lum kerakli bo'lgan va tapl kutubxonalari keltirilgan bizada qaysi shablon sinfi bilan ishlasak o'sha shablon sinfiga tegishli bo'lgan kutubxonani ishlashni amalga oshiramiz man biza erray to'plamdan erray konteynerdan foydalanadigan bo'lsak bizada erray kutubxonasini chaqirish amalga oshirilmoqda bu yerda taple degan Hmm, kutubxona keltirilgan bizda get funksiyasi ishlash uchun foydalaniladigan kutubxona hisoblanadi op array elementlarini ishlashimiz uchun bizada miyni ichida mana array to'plam e'lon qilish r nomli to'plam e'lon qilinyapti array konteyneri orqali ya'ni umumiy sintaksi mana shunday ko'rinishga ega array bu yerda in tpiga tegishli bo'lgan oltita elementni o'z ichiga oladi ya'ni to'plamimiz oltita elementni oltita elementdan tashkil topgan deb qarashimiz mumkin va to'plamimizning nomi r deb konteynerimiz yani. deyishimiz ham mumkin ya'ni r konteynerimiz bizada mana shu birdan oltigacha bo'lgan qiymatlarni o'z ichiga olgan konteyner deb aatiladi endi shu konteynerlarga murojaat qilish uchun shu konteyner elementlarini natijasini olishimiz uchun murojaat turlarini ko'rib chiqamiz bu yerda r elementlariga murojaatni et funksiyasi orqali murojaat qilish amalga oshirilapti ya'ni biza massivga murojaat kabi bu yerda ham konteyner elementlariga for operator orqali murojaat qilishni amalga oshiramiz noldan oltigacha bo'lgan elementlarni va r er, to'plamning at metodiga murojaat qilgan holatda amalga oshiramiz at metodiga murojaat qilamiz va uni indeksini kiritishni amalga oshiramiz ya'ni bizada sikle aylangan payti o'sha r er, to'plamining har bir elementini natijasini chiqarib beradi oraga bo'sh joy qolgan holatda keyingi holatini yana ko'rib chiqishimiz mumkin endi o'sha array elementlariga get funksiyasi orqali get metodi orqali chop qilishni amalga oshiramiz bu yerda chop qilayotgan paytda get metodidan keyin bizar albatta qaysi indeksga murojaat qilyapmiz va qaysi to'plamga murojaat qilayotganimiz haqidagi xabar ke, kiritishimiz kerak bo'ladi xuddi shunday ketma ketlikda mana get bir array get 2 array, get 3 array ko'rinishdagi natijani aks ettiramiz murojaat qilishning keyingi usuli esa ya'ni bizda bizada to'rtburchak e qavs operatori orqali amalga oshirish ya'ni biza buni massivda ham xuddi shunday amalga oshirganmiz ya'ni qavs operatori orqali e, elementlarga murojaat qilishni ko'rib chiqamiz mana massivga qanday ko'rinishda yozsak bu yerda ham xuddi shunday ko'rinishda yozishni amalga oshiramiz Array i ko'rinishida ya'ni indeks sifatida i ketyapti bu yerda massivni i ga murojaat qilgan holatda har bir indeksni natija sifatida chiqarishni amalga oshirib beradi umumiy natijaga e'tibor beradigan bo'lsak eemen et get va qavs yordamida murojaat qilishlarni mana natijasini ko'rib chiqishimiz mumkin ekan uchala holatda ham bir xil natijani aks ettirib beradi lekin holatlar jihatdan shu şut, uchta amallardan yoki metod funksiyalardan foydalangan holatda array konteynerga murojaat qilishimiz mumkin ekan vektor sinf shabloni vektori bu ıı, dinamik ko'rinishga ya'ni konteynerni ketma ket ko'rinishda tashkil qilinadi lekin ularni elementlar sig'imi dinamik ravishda o'zgarishni amalga oshiradi ya'ni oldindan ma'lum qilmaymiz keyinchalik vektor konteynerga keyinchalik yana ma'lumotlar kiritishni amalga oshirish mumkin bo'ladi bu yerda ham vektor konteynerdan foydalanganimiz uchun vektor kutubxonasidan foydalanishni amalga oshiramiz va umumiy sintaksisi mana ko'rib turganingizdek vektor intpga tegishli bo'lgan g bir obyekt yaratishni amalga oshiryapti ya'ni g bir bizada o'sha g bir to'plamimiz qabul qiladigan elementlari in tipida ekan umumiy nom bilan bu vektor konteynerga tegishli ekan vektor konteyneriga ya'ni bizada mavjud bo'lgan g bir to'plamiga element kiritishni amalga oshirmoqchimiz buning uchun bizada o'zining uh, maxsus metodidan foydalangan holatda amalga oshiramiz ya'ni bizada back metodidan foydalangan holatda g bir to'plamiga qiymatlar kiritishni amalga oshiramiz bu yerda push back orqali ya'ni orqadan ma'lumot qo'shish holati amalga oshiriladi ini qiymati forni ichida qanday o'zgaradigan bo'lsa j birga shu qiymatlarni to'plam elementlari sifatida qo'shishni amalga oshirib beradi va natijani agar chiqaramiz desak bu yerda de iteratorlarimiz orqali g bir to'plamni boshidan boshlab g bir tochka begin holatini amalga oshiriladi ya'ni boshidan boshlab g bir to'plam oxiriga yetmagunga qadar ini qiymatlarini chiqarib ber holati aks ettiriladi bu yerda bizada odatda xotira adresi olinadi g birda birinchi xotira adresi olindi mana begin bu yerda adres olinadi o'sha adresdagi qiymatini chiqarib ber deydigan holat aks ettirildi o'sha adres oxiriga yetmagunga qadar ini qiymatlarini hammasini natija sifatida chiqarib ber deyishimiz mumkin bo'ladi keyingi holatda bizada konstanta uh, begin holatida yani, ham xuddi shunday amalga oshirishimiz mumkin yani begin va konstant begin holatlari yent va konstant yent holatlari mavjud keyingi holatimiz bizada er begin revise begin revise yent holati amalga oshiriladi ya'ni bizada revise teskari tartibda -ta, ya'ni teskari holatda g bir to'plamining teskari tartibdagi boshlang'ich adresini qabul qiladi va o'sha boshlang'ich adresdagi qiymatni natija sifatida chiqaradi xuddi shunday oxiriga yetmagunga qaray ya'ni teskari tartibdagi oxirgi xotiraga yetmagunga qadar qiymatlarini chiqaraver degan yani, holati kuzatiladi yani, bu uh, yerda ham for operatoridan foydalangan holatda bu yerda avtomatik uh, irni um, tipi qanaqa ekanligini avtomatik tarzda o'zi aniqlash vazifasini bu yerda bajariladi xuddi shu asosda bizada constant revise begin constant revise endlar orasidan foydalanib ma'lumotlarni ekranga chiqarishimiz ham mumkin ekan yani mana ko'rib turganingizdek biza hozir ko'rib o'tganlarimiz begin yen revise begin revise yend holati konstant begin constant yen holati konstant revise begin constant revise yend iteratorlari orqali biza to'plam element qiymatlarini natija sifatida chiqarishimiz mumkin ekan natijani mana ko'rishingiz mumkin begin yen orasidagi matofa hammasini orlatid aks ettirilgan xuddi shunday bu yerda farqli tomoni revise begin revise ent holati bo'lsa bizada natijani teskari tartibda chiqarishni amalga oshiryapti ya'ni teskari tartibdagi boshlanish teskari tartibdagi yakunlash degan ma'noda anglatish mumkin revise konstant revise begin constant revised eent holatida teskari tartibda natijani chiqarish amalga oshirib berilgan hop keyingi konteyni list konteyner hisoblanadi list konteyner bizada ro'yxatni shakllantirish uchun foydalaniladigan konteyner ya'ni ro'yxatlarni ro'yxat uchun foydalaniladigan konteyner hisoblanadi bu yerda elementlarga ya'ni ro'yxat elementlariga murojaat qilish tezda amalga oshiriladi va undan ma'lumotlarni olish qo'shish imkoniyatlari ham mavjud bo'ladi bu yerda listni forward list konteynerdan farqli jihati shunda bu listimiz ikki tomonlama murojaat qilishni amalga oshirib beradi ya'ni ikki tomonlama iteratsiya deb yuritamiz ya'ni ya'niiteratsiya har bir elementga murojaat qilishni ta'minlash boshidan chap va o'ng tomondan ham bemalol amalga oshirish mumkin deb qaraladi misol tariqasida ko'radigan bo'lsak list konteyner ustidan amal bajargan payt albatta list kutubxonasidan foydalangan holatda amalga oshiramiz bundan tashqari iterator foydalangan ishni i̇şte ham amalga oshiramiz ya'ni bizada iterator har bir elementga murojaat qilishni amalga oshirish uchun foydalanidi o'sha iteratorni biror bir obyekt o'zgaruvchi e'lon qiladigan şey. yani bo'lsak unga albatta iterator kutubxonasini ham yaratish kutubxonasini yani chaqirishimiz ham mumkin ba'zi holatlarda ba'zi kompilyatorlarda iterator kutubxonasini um, chaqirmagan holatda ham iteratordan bemalol foydalanish imkoniyati mavjud endi bizada alohida bir funksiya yaratyapmiz shoulist ya'ni mavjud to'plam elementlarini ekranga chiqarib berish vazifasini bajaruvchi funksiya yaratamiz uni obyekt sifatida g to'plam olinyapti ya'ni list konteynerga tegishli bo'lgan g to'plam va g to'plamni har bir elementi in tibidagi qiymatlarni qabul qilish amalga oshirilar ekan bu bizada obyekt sifatida ya'ni show list funksiyasining uh, parametri sifatida g to'plami olinmoqda endi iterator e'lon qilinyapti it degan o'zgaruvchi iterator tipiga tegishli va bu it degan iteratorimiz faqat list konteyneri uchun ishlaydi shu narsani ahamiyat berishingiz mumkin ya'ni bizada iterator qaysi konteynerga tegishli ekanligini mana shunday holatni aks ettirishimiz kerak bo'ladi to'rt nuqta orqali listga tegishli bo'lgan it iterator deb murojaat qilishni amalga oshiramiz g to'plamni har bir elementiga murojaat qilish uchun oldingi konteynerlar kabi mana begin va yent iteratorlar orqali murojaat qilishni amalga oshiradi bu yerda begin iterator yenyoki metod debyurishimiz <true> mumkin bo'ladi va it ko'rsatkich belgisini qo'yadigan bo'lsak it bizada mana bu yerda xotirasini oladi o'sha xotiradagi qiymatni natija sifatida aks ettirib ber deydi ya'ni bizada show list funksiyamiz g to'plamdagi mavjud barcha qiymatlarni ekranga chiqarib berish vazifasini bajaradi hop manda endi asosiy funksiyamizda bizada to'plamlar e'lon qilyapmiz list konteynerga tegishli bo'lgan ro'yxat bir va ro'yxat ikki to'plamlarini e'lon qildik endi shu ro'yxat bir va ro'yxat ikki to'plamlariga qiymat kiritishni amalga oshiramiz qiymat kiritishayotgan paytida mana ro'yxat bir ro'yxat ikkiga qiymat kirityapmiz pushback degan funksiyadan metoddan foydalangan holatda qiymat ya'ni kiritiladigan i indeksimizni ikkiga ko'paytirgan holatda ro'yxat birga qo'shishni amalga oshiryapti ro'yxat ikkiga esa push front ya'ni oldindan qo'shish pushb orqadan qo'shish vazifasini amalga oshiradi push front orqali ini uchga ko'paytirgan holatda ro'yxat ikkiga qo'shishni amalga oshirib beradi ya'ni bunda o'zaro ro'yxat avtomatik tarzda tashkil qilinyapti ya'ni ketma ket ko'rinishida qiymatlarni qo'shishni amalga oshiryapti bu yerda esa oldindan ya'ni ma'lumot qo'shgan ma'lumotimizni oldindan ma'lumot qo'shishni amalga oshirib beradi hozir bu yerda mana birinchi elementni nol sifatida qaraydigan bo'lsak keyingi element uch oldidan qo'shadi nolni yani oldidan qo'shadi keyingi safar yana oldidan maalan olti qiymatni qo'shishni amalga oshirib beradi xuddi shunday asosida kiritilgan ya'ni tashkil qilingan hosil bo'lgan to'plamlarni natija sifatida chiqarish uchun showle funksiyasini chaqiramiz va ro'yxat bir obyektini joylashtiramiz va bizada ro'yxat bir obyektiga tegishli bo'lgan ro'yxat bir to'plamiga tegishli bo'lgan qiymatlar natija sifatida aks ettiriladi keyingi ro'yxat ikkini ham xuddi shunday shouli funksiyasini foydalangan holatda ro'yxat ikki uh, to'plamini na natija sifatida chiqarishimiz mumkin bo'ladi uh, ro'yxat bir va ro'yxat ro'yxat bir uchun uh, ro'yxat bir to'plami uchun uh, ba'zi bir Uh, metodlarni ham ko'rishimiz mumkin front metodi bor ya'ni bizada ro'yxat bir ro'yxat bir to'plamidagi front ya'ni birinchi elementini natija sifatida chiqarishni amalga oshirib beradi ya'ni old elementi ro'yxat birdagi back ya'ni oxirgi elementini natija sifatida chiqarishni amalga oshirib beradi uh, keyingi holatdagi ke, uh, funksiyamiz pop front holati uh, bu yerda pop front holati elementni o'chirish vazifasini bu yerda bajaradi ya'ni birinchi ro'yxat bir to'plamidagi birinchi elementni o'chir holati kuzatiladi hop keyingisi o'sha holat ya'ni bizada birinchi elementini o'chirgandan keyin show list funksiyasini chaqiramizda ro'yxatni chiqarib ber ro'yxat bir, bir haqiqatda o'sha birinchi elementini o'chirdimi yo'qmi shuni ko'rishimiz uchun bizada list funksiyasini chaqiramiz keyingisi endi ro'yxat ikkidagi oxirgi elementni o'chirish holati oxirgi element o'chirgandan keyin bizada ro'yxat ikkini shole funksiyasiga chaqirib olib ishlashni amalga oshiramiz ani oxirgi elementni o'chdimi yo'qmi shu holatni bu yerda aks ettirib beradi ro'yxat birni reveys holati reveys holati bu yerda teskari tartibda chiqarib berish holatini aks ettiradi ya'ni ro'yxat bir to'plamimizda teskari tartibda chiqarish va uni ekranga chiqarib ber dedik bu xotirada teskari tartibda joylashtiradi bu o'sha xotirada teskari tartibga joylashtirilgan holatni bizlarga ko'rsatish uchun biza shovlis funksiyasidan foydalanamiz va unga obyektda parametr ro'yxat parametri sifatida to'plam parametri sifatida ro'yxat birni joylashtiramiz ho'p saralash mana saralash sort funksiyasidan foydalangan holatda ham amalga oshirilgan mana bu yerda ro'yxat ikkini ro'yxat ikki to'plamimizni bizada sort saralab berishni amalga oshirdi xotirada bu yerda saralashni amalga oshirdi endi shu saralanganni shou list orqali ekranga chiqarishni amalga oshiramiz hozir ko'rib o'tilgan e, funksiyalarni natijasini mana ko'rishimiz mumkin bo'ladi mana natijasi list bir list ikki ya'ni ro'yxat bir ro'yxat ikkilarimiz mavjud bizada esingizda bo'lsa biza push bushbe bush frontlar orqali kiritishni amalga oshirgandik ya'ni ikkilantirgan holatda push back orqadan qo'shish push front holatida bizda esa oldidan ma'lumotlarni qo'shish holati aks ettirilgan edi keyingi holatimiz mana ro'yxat birni front ya'ni birinchi elementini natija sifatida chiqarish ro'yxat birni oxirgi elementini natija sifatida nol o'n sakkiz mana nol birinchi elementi oxirgi element o'n sakkiz sifatida mana natijani aks ettirib berdi o'chirish holatini ko'rishimiz mumkin pop front holati ya'ni pop front ishlagandan keyin natijani bizga ro'yxat birni natijasini chiqarib beradi ro'yxat birdan pop front qildi qolganini natija sifatida chiqardi mana nolni o'chirib tashladi ikkidan boshlab qolgan lemet natija sifatida chiqardi pop popbe ya'ni ro'yxat ikkini oxirgi elementini o'chirib tashlabdi ro'yxat ikki yigirma yettidan nolgacha edi nolni yani o'chirib tashladi man yigirma yettidan uchgacha bo'lgan holatda aks ettirdi ro'yxat bir revays holati teskari tartibda chiqarib berdi dedik ya'ni bizada de hosil bo'lgan edi mana ikkidan o'n sakkizgacha teskari tartibda chiqarishni amalga oshirib berdi ro'yxat ikkini sort qilib ya'ni saralab ber degan bo'lsa ro'yxat ikkimi yigirma yettidan uchgacha edi ya'ni to'g'ri tartibda bizaga saralashni amalga oshirib berdi hop haqida so'z yuritadigan bo'lsak list ya'ni bir bir tomonlama uh, ro'yxat hisoblanadi bir tomonlama ro'yxatdan foydalangan payt faqatgina old tomondan foydalanishni bu yerda amalga oshirib beradigan teesifatida qaratiladi ya'ni kirish murojaat qilish ham bir tomonlama yuzaga kelgan listda listda ikki tomonlama navbatni amalga oshirar edi farqi esa asosiy farqi shundan hisoblanadi bu bo'yicha misollar ko'radigan bo'lsak ya'ni bizada e'lon qilish davomida mana list kutuxonasidan foydalangan holatda amalga oshirilyapti foward listga tegishli bo'lgan to'plam e'lon qilinyapti mana f list bir degan f lis ikki degan mana to'plam e'lon qilindi ya'ni bizada foarlga tegishli bo'lgan butun sonlarni butun sonlardan iborat to'plamlar deb qaralmoqda va bu yerda ma'lumot to'ldirish uchun assendan foydalangan holatda ham amalga oshirishimiz mumkin mana f list bir to'plamini orqali bir ikki uch qiymatlarini berishni amalga oshiramiz endi gen orqali ikkinchi holat beshni beshta o'n qiymatini berishni amalga oshiryapmiz ya'ni bu yerda nechta nechi qiymat bilan to'ldirish kerakligi vazifasini amalga oshiradi bu narsa orqali bizada ikkinchi to'plamni listimizda to'ldirishni amalga oshiryapti endi biror bu yerda natijani amalga oshirish uchun natijani ekranga chiqarish uchun boshqa bir holat ham mavjud bizda for operatoridan forward list birdan birdagi elementlarni a ga o'zlashtirib va o'sha a ni qiymatini natija sifatida chiqarishni amalga oshirib beradi bu avtomatik tarzda mana bu intni o'rniga xohlasak avto xohlasak int holatida qo'yishimiz amalga oshirishimiz mumkin ya'ni bu yerda forward fo har bir elementini natija sifatida chiqarishni amalga oshirib beradi ikkinchi holatda ham forwar list ikkimizni to'plam elementlarini natija sifatida chiqarishimiz mumkin ekan mana ko'rib turganingizdek natijada birinchi list elementlari bir ikki uch statik holatda kiritishni amalga oshirgan dik ikkinchi statik holatda kiritishga kırıkken, kiritganimizda mana orqali besh virbl o'n holatini ko'rib turibsiz beshta o'n qiymat kiritishni amalga oshirmoqdamiz deku sinf shabloni deku bizada de ikki tomonlama navbat bu yerda sifatida qaratiladi bizada oldin listda ikki tomonlama ro'yxat hosil qilgandik bu yerda ikki tomonlama navbat holati amalga oshiriladi dekudan foydalanishni işte, amalga oshirganimizda bu yerda ham elementlarni boshidan va oxiridan murojaat qilish xohlasak oxiridan o'chirish oxiridan qo'shish ma'lumotlarni amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi ya'ni ikki tomondan birdaniya ma'lumot o'chirish birdaniya ma'lumot qo'shishni amalga oshirib bera oladi bu dedan foydalangan paytimizda ve vektordan farqli tarafi sifatida elementlar doimiy ravishda saqlanmasligini aytishimiz mumkin bo'ladi vektordan farqli tarafi shunda bo'ladiki ya'ni xotirada ma'lumotlarni nusxasini saqlashni talab qilib o'tirmaydi vektor kabi dek bo'yicha misol ko'radigan bo'lsak deku shablonidan foydalangan paytda mana deku kutubxonasi mavjud deku kutubxonasidan foydalanganimizdan keyin biza deku orqali to'plam elementlarini e'lon qilishimiz mumkin hop deku uchun deku elementlarini ekranga chiqarish uchun bizada funksiya yaratilyapti show dek degan va uni formal parametr sifatida obyekt qabul qilinyapti mana j to'plam qabul qilinyapti j to'plamimiz yani butun sonlardan iborat bo'lgan dekl konteynerga tegishli ekanligini mana shunday ko'rinishda işte, yozishimiz mumkin atdigan iterator mana e'lon qilinyapti ya'ni bu iterator ham dekl konteynerga tegishli ekanligi mana bu yerda ko'rsatib o'tilyapti mavjud e, to'plam elementlarini ekranga chiqarish uchun esa for operatordan foydalangan holatda j e, to'plamning boshidan oxiriga yetmagunga qadar barcha element qiymatlarini natija sifatida chiqarib berishni bu yerda ko'rsatib o'tilyapti hop mine funksiyasida biza dek degan to'plam e'lon qilyapmiz de konteynerga tegishli bo'lgan va uni ma'lumot bilan to'ldirishni amalga oshiryapmiz ko'rib turganingizdek push back holatda o'n qiymatini berishni amalga oshiryapti ya'ni bizada orqada ma'lumot qo'shish ya'ni o'nni natijasi o'nni birinchi bo'lib to'plamni to'plamga kiritadi keyin yani o'sha o'n kiritilgandan keyin push front funksiyasi ishlayapti yigirma ya'ni o'n qiymati joylashtirilgandan keyin push front bilan ya'ni oldidan yigirma qiymatni qo'yishni amalga oshirib beradi keyingi holatda xuddi shu konteynerimizga bizada push back orqali o'ttiz qiymatini ya'ni o'ndan keyin o'ttiz qiymat qo'yishni amalga oshirib beradi e'tibor berib qarasangiz o'n qiymati birinchi qo'shildi qiymat, o'ndan oldin yigirma qiymat qo'shildi undan keyin esa bek bo'lgani uchun o'ttiz qiymat qo'yishni amalga oshirib berdi endi dekka push front ya'ni mavjud elementlardan oldin o'n besh qiymat qo'yishni amalga oshirib berdi deu elementlarini biza natija sifatida ko'rmoqchi bo'lsak showdek funksiyasiga murojaat qilamiz va deu to'plamni elementlarini natija sifatida ko'rishimiz mumkin bo'ladi bu yerda ba'zi bir funksiyalar bu yerda keltirib o'tilgan dekga tegishli bo'lgan sayz ya'ni maksimal Yani, to'plam elementi nechta element, element mavjudligini haqidagi xabar yani, dek max size bo'lsa nechta element qabul qilish mumkinligi bu yerda ko'rsatib o'tilgan dek orqali dek to'plamida mana ed orqali ikkinchi elementga murojaat qilishni amalga oshirishimiz mumkin et orqali qaysi elementga to'g'ridan to'g'ri murojaat qilish kerakligi ko'rsatiladi xuddi shunday dek front ham bu yerda mavjud ya'ni front birinchi elementi ya'ni dek to'plamining de, birinchi elementiga murojaat de, qilish yoki okay. dek nuqta beck degan holat masalan bek oxirgi elementga murojaat qilish holatlari ham mavjud bundan tashqari mana o'chirish bu yerda ko'rishimiz mumkin bo'ladi birinchi elementini o'chirish va o'chirilgandan keyingi to'plamni shoudek orqali funksiyani chaqirib natijani ko'rishimiz mumkin bo'ladi hop bu yerda popbe orqadan o'chirish oxiridan ma'lumotlarni o'chirgandan keyin shoudek orqali funksiyani chaqirib ko'rishimiz natijani ko'rishimiz mumkin bo'ladi umumiy holatda quyidagi natijalarni mana ko'rishimiz mumkin elementlari berilgan mana o'ninchi element birinchi yozilgandi undan keyin o'ttiz yozilgandi masalan yani push back holatda push front holatda mana yigirma yana push front holatida o'n besh holatlar kiritilganni ko'rishimiz mumkin bo'ladi dek size holati mana to'rtta element mavjud maksimal saz birmiliar elementlarni qabul qilish mumkin ikkinchi elementiga murojaat qilish mana o'nga murojaat qilyapti chunki nolinchi element birinchi no element ikkinchi element, element. sifatida bu yerda kala ham qaratiladi xuddi massivlar kabi front birinchi elementi oxirgi elementi mana birinchi elementi o'chirilgandan keyingi holatdagi natija undan keyin oxirgi elementi o'chirilgandan keyingi natija mana shunday holatda aks ettiriladi xulosa sifatida shuni aytishimiz mumkin konteyner <laughs> bugun o'tilgan mavzudagi konteynerlarimizda ketma ket assotsiativ va tartibga solinmagan assotsiativ konteyerar haqida mavjudligi shulardan bugungi ko'rib chiqqanimiz forward vetr vaforkonr haqida so'z yuritdik shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi keyingi darsda ko'rishguncha deb qolamiz